Assalomu alaykum. Ko'pchiligimiz ba'zilarning biron mansab amalga erishib, na yaqini va na do'sti oshnolarini tanimay, bosar tusarini bilmay qolishlariga guvohi bo'lganmiz. Shuning uchun xalqimiz orasida ko'rmaganning ko'rgani qursin degan maqol mavjud. So'zimizni aynan ushbu maqol bilan boshlaganimiz bejiz emas. Bugungi qahramonimiz studiyamizga tashrif buyurmasalarda o'zining afsus nadomatlarini bizga maktub orqali yo'llaganlar. Jahongir aka o'z maktublarini shunday boshlaganlar. Men kira bilan tirikchilik qilardim. Mashinam ham ijaraga olingan edi. Ijara pulini to'lash uchun tunu kun tinim bilmasdim. Bir kuni mashinamga Qodir ismli tadbirkor yigit o'tirib qoldi. U mashinasi yo'lda buzilib qolganligi bois meni mashinamga chiqib olgandi. U bilan yo'l-yo'lakay gaplashib ketdik. Men unga vaziyatim borasida gapirib berdim. Qarangki, u ishlab chiqarish, shu bilan birga savdo biznesi bilan shug'ullanar ekan va u menga yangi ish boshlagan do'konida ish borligini taklif qildi. Men ikkilanmasdan uni taklifiga rozi bo'ldim. Do'konda oldiniga kassada ishlay boshladim. Ha, men hisob-kitobga yaxshi edim. U meni 3 oydan keyin ish boshqaruvchi qilib tayinladi. Do'konda savdo ancha yaxshi edi. Kundan kunga do'kon kengayib borardi. Do'kondagi kirdi chiqdi. Hatto ishchilarning maoshlari ham hammasi meni nazoratimda edi. Do'kon. Boshliq bilan gaplashib bolalar o'yinchog'ini ham olib kelib sotsa, mana bir 5 million pul bor. Qani gaplashib ko'raylik-chi. Pullarim yetmaydi. Alo. Yo. Men hozir bularga hech qanaqasiga pulini ko'tarib bera olmayman. O'zi do'kondan zararimiz ko'proq. Hozir bular pulini ko'tarish umuman ilojim yo'q. Men boshliq bilan gaplashib ko'raman. Agar o'zini hisobidan ko'tarib beraman desa, men ko'tarib berishim mumkin. Lekin hozir do'konning imkoniyatidan kelib chiqib, oylik hech kimga ko'tarilmaydi. Menga qara, xonamga o'zlik o'zi chiqqanda men bu narsalarni hammasini bularga yotig'i bilan tushuntirganman. Endi sana nimaga aralashtirishyapti, men buni bilmayman. Men o'zlik o'ziga aytganman. O'sha gap, o'sha gap, hech narsa o'zgarmagan. Do'konni zarardan olib chiqib ketaman, undan keyin. Bo'pti, shu gaplarni hammasini yetkazib qo'y. Hadib boshini og'rit tushurmasin. Bo'pti. Sizlarni ko'rtuvchi endi ham men. Bugun o'yin bor. Vot, kontr. Bo'ldi. 3 ta karta o'ynaymiz. 3 ta karta o'ynaymiz. Ha, yaxshi. Mana mana bolalar bilan. Unda gapi. Qanchadan endi? 400 mingdan o'ynaymiz. Qanchadan tushadi hammamizga? 100 mingdan tushadi. Yuksalarning yarim stavka sarlaniki. O'sha. Yutishimizga kerak-da faqat. Ha? Anda pul yo'q ekan. Topamiz pul. Topamiz pul. Faqat. Faqat parvot qilmanani bugungi o'yin. Bo'ldi. O'tgan safar bombani yechmay qoluvding. Bittaga bitta qolib ketuvding. Qanday mana deb bo'ladi? Menda mashinada ayb. Hammay bunday. Men qatta xoyib bo'ladi. Nima deyapsan, ey? Men yutqazsam yo'qman-ku. Bu bilan edimi? Hamma aytsan desan o'zing oqlamaying-ku. Ya qatta menda ayb bo'ladi. Sen yurishing kerak edi men bilan. Sen menga qarab yurishing kerak edi. Ey bo'ldi, pullaring bir-biringga tashlamalaring. Datta chayni urmang-an. Bugun yutishimiz kerak, bo'ldi. Bo'ldi, bugungi o'yin. Bugungi o'yin bo'ladi. Oxirgi o'yin shu yutishimiz kerak. Nomimizdan oqlab chiqib ketaylik. Tushundilaringmi?
yutkizmasligimiz kerak. Tushundilaringmi? Sen o'yin olasan ish qilib, sentr qarab berasan. Bo'ldi. Sanchi. O'yin olaman. Dal qarab berasan. Sen birga yugurasan. Biz uchalamiz birga yuguramiz. Ish qilib o'yin olasanlarmi? Bo'ldi, qaralaring. Mana mana bu 400. Mana ko'rdilaringmi? Menga sallaga 400 qarz deb berilyapti. Yutsa 800 bo'ladi pul. Yarimi meniki. Bizga hech narsa qolmayapti-ku. Yutamizmi? 200 meniki, 200 sallaniki bo'ladi. Yarim pul sallaniki stavka. Sizdan gaplashish nima qolmayapti-ku hozir? Chiqarlaring bo'lmasa 100 ming, 100 ming davlat. Ha, mayli, xo'p. Mayli, kelishdik. Bo'ldi, qaralaring, o'yinni parodiya qilmalaring mumkin. Tushundilaringmi? Tushunali. Sen glavniy rolisan. Ye? Center qarisan. Bu yerda nima qilib o'tiribsizlar? Kirish bo'lganiga yarim soatdan oshdi. Ustoz ana bu yerda kelib sizlarni kutib o'tiribdi. Menga qara, aqlli. Biz o'zimiz aytishimizni boramiz hozir. Uyallaring ozgina. Ustingdagi kiyimni qara, ota-onang qancha sarf qilib olib bergan shuni. Uyalmaysanmi? Uyal ozgina. Biz nima qilyapmiz? Yomon yuribmizmi? Nima qilib yuribsizlar? Maktabda o'qimasalaring, darsga kirmasalaring nima qilganlaring bu? Sani ishing bo'lmasa, aqlli. Kecha ham darsdan qochib ketdilaring. Uni ustoz hammasini biladi. Agar bilsang, direktorga ham yetib bordi sallaning yurishlaring. Bemalol. Boramiz-da hozir. Hozir direktorni shu yerga chaqirib kelsam, uyingizga jarima jo'natadi, xo'pmi? Mana u pulni qaralaring, ota-onangiz sallaga buni yeb ichish uchun bergan. Ishim bo'lmasa vabshe. Sallar qanaqadir qimorga tiqib yurasizlar. Ishim bo'lmasa vabshe. Bor chiqib ketdilar. Borlaring uyatsizlar. Ketdi bo'lmasa. Bo'ldi. Davay to'xta. Nima jonbog' qizlar ekan? Nima deyapsan? Nimasidan qo'rqasan ularni? Bundan keyin aqlichilik qilma, borasanmi yo'qmi dedim men senga. Boraman. Bo'ldi, ketdi gundi. Pulni oldilar. Kirib chiqdi. Ish ham og'irlashib ketyapti, rosa. Men bilasam. Gapirma. Yuklar ham ko'payib ketyapti. Olib chiqmaysanmi tez-tez, ey? Kechikib ketdik o'zi. Ha, tezlash, ey. Men mayna ochchilik qilib yursam, shuncha ish qarab turgan qatlab yursam, to'g'irlab qo'yib yuboring. Olib chiq, tezroq olib chiq. Bo'ldimi, qolmadimi ichkarida? Ikkita qoldi yana. Olib chiq. Ish qilaylik tezsiz. Voy. To'g'risini aytsam, bugun yomon charchadim. Damolay, oyoqlarim og'rib ketdi, iltimos. Ye, men buni qarang. O'zi kecha kelgan bo'lsang, hali tayinli ish qilgani yo'qsan, yana to'yga yasanib kelganda kelganingni. Men kecha sen kelishingni oldin aytdim-ku, sal eskiroq kiyim kiyib olgan edi. Hatto yurishingni qara, ustingni nomdoq qilib chang tegmasin deb. Shuncha 2 soatda shuncha narsa taxlab tashadi, shuncha ish qilib tashadi. Sani sharofating bilan, sani sharofating bilan. Sen yo'qligingda shularni hammasini 1 soatda taxladim. Sen kelib o'zi ishimiz orqaga tortib ketyapti. Uf. Hali qoplarni olib chiqish kerak. Bo'pti, bor, kir ichkariga tezlashtirib, bor narsalarni olib chiqqan. Aka, shundoq charchadim, to'g'risini aytdim. Bola ham to'g'ri gapni gapiryapti. Ko'payib ketyapti-da. Ishimiz ko'paysa ko'payib qolyapti, lekin oylikdan darak yo'q ko'tarilishdan. Tovarlarni ko'pligini qarang, kundan-kunga oshib ketyapti. Do'konimiz kengaygan, lekin maoshdan hozir maosh to'g'risida gapirsang, o'tgan galgida yana sasi beradilar-da. Shunga cho'chib turibman. Gapni boshlasang, men davom etkizib ketardim-da. Biz zavodga moshga bir oylik haqqimizga odamlar bir marta o'tirishni ishlatyapti, qarang. To'g'ri aytasan. Chunki bizlarni hozir berayotgan oyliklari hech qancha pul bo'lmayapti. Nima qilsam o'ylab gaplashib ko'ramiz. O'yinni yutdi-da. Pulni qachon berasanlar? Sen hazillashyapsanmi? Nima hazillashyapman? Bitta san mehnating bo'lmadi. Hop. Bitta biz ham o'ynaganmiz. Hammani mehnati bor bu yerda. Qanday senga pul berishimiz kerak? Stavkani 2 barobar qilib berasanlar pulni. Kim edi senga unaqa beradi? Kimsan sen? Sen o'zingni kim yasayapsan? Kim yasashim kerak? Menga unaqa gapirmagan. Menga qaray. O'yinga kim olib bordi sallani? Men qiz bo'lsa, sen qarz berding, qaytarib beraman, gapiraver. Hop. Sallani men odam qildimmi? Men olib bordim o'yinga, orqalaringdan men pul tikkanmanmi? Sen och ko'zlik qilmagan. Pulini olsan-u, yutganingni oldingmi? 50-50 bo'ldimi? Och ko'zlik qilma menga. Qanaqa o'rtoqsan, ey? Bu yerda bitta sen o'ynayapsan-u. Hammamiz o'ynaganmiz bu yerda. Qo'lingni olamiz. Hammamiz o'ynaganmiz bu yerda. Bitta sen haqqing emas. To'g'ri gapiryapti.
Hamamız o'ynadik-ku. Hammaga bir xil teng bo'linishi kerak. Qarzlarning berlarini ikki barobar stavkani ko'paytirasan. Nima deysan? Hammasi tinch chiqib qoldimi? Qochay. Tinch chiqib qoldimi? Nima qilasan? Olib tur qo'lingni. Tushunmadi. Nima deysan? Nima deysan? Nima qilasan sen? Ol qo'lingni. Saqani qo'rtoqsan ey. O'zingdan ketmayin ko'p. Och qo'lingni qo'ysan menga. O't bu yoqqa. Ikki barobar qilib qaytarasan stavkani. Berilmaydi, qali tushunding. Tushunmadi. Ne tushunmaysan? Ha? Ol qo'lingni. Bo'ldi, qoch. Ne tushunmaysan? Mazen qochirib qo'yaman og'o. Qo'lingni olib gaplashgan. Yana baqiratdi. Mana shu baladan har balo chiqadi-da. Mana ota-onasi qayoqda ekan-a? Buni adasiga ichishim kerak. Mana urush bo'yapti bular. Qanaqa bolalar bo'ldi bu endi? Buni adasi bilan onasi bilmaydi-ku bunaqa qilib yurganini ko'chada. Kundan kunga haddidan oshib ketishyapti. Mana adasiga ichish kerak. Behruz bu yolg'iz o'g'lim bo'lgani bois uni juda erkalatardim. Xarajatlari uchun mo'maygina pul berardim. Uni istaklarini so'zsiz amalga oshirardim-u, ammo qo'l ostimdagi ishchilarni oylik maoshlarini oshirishga kelganda turli xil bahonalar o'ylab topardim. Nima bo'ldi, qancha? Gaplashmasak bo'lmaydi, aka, ahvolingizni qarang, ustingiz chayligini qarang. Sormang, aka. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Xo'p. Ha, yigitlar, tinchlikmi? So'rashib qo'y, qo'limiz qadog'ini so'rashib qo'y. Vaalaykum assalom. Charchamayapsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Xudoga shukr. Nima gap? Bu maosh masalasi bo'yicha gaplashmoqchi edik, aka, siz bilan. Yana maoshmi? Nega yuzingizni burasiz? Har safar shunaqa qilasiz. Endi uka qara, o'tgan galam sen bilan gaplashdik. Xo'p. Tushuntirdim. Hozir imkoniyatimiz yo'q. Ya, do'konni kengaytirganinglar, kengaytirgan. Aka, hozir 10 tonna yuk tushirdik. O'zi bor. Boshqa joylarda aka, bu mehnatga yaxshigina maosh to'laydi aka. Bo'lmasa boshqa joyga bormishlaring. Sanlarni kim ushlab turibdi? Azgina sabr qillaring. Bizni sal qadriga yeting demoqchi edi aka. Azgina sabr qillaring, ko'tar. Qachon? Nega ichkarida shuncha ishchi bor? Birontasi bir og'iz bu to'g'risida gapirmaydi. Endi ularning ishlari yengil bo'ldi. Bizga qotgan ishlar yuk tushirish. Aka, chang yutishimizchi. Chang yutyapmiz. Aka, kim ishi zararli emas, hammamiz ishimiz zararli. Azgina kutib turlaring, azgina o'zimizni sal ko'tarib olaylik. Har safar shunaqa deyapsiz-da. Har oyligini so'rayotganda shu ko'tarib bering deydi. Do'konni yangi ochganmiz, ko'p bo'lmadi. 1 yillik, 2 yillik do'konmiz. Azgina o'zimizga kelib olaylik, mana endi kengaytirib. Xo'p, qachon? Aniq muddatda ayting. 1-2 oy sabr qillaring, 1-2 oy. Bilasiz, men oyim kasal. Doriga ham pulim yetmayapti hatto, aka, to'g'ri tushuning axir. Endi ukam men boshliq bilan gaplashaman. Agar boshliq ko'tarib bersa, mayli, lekin men do'konning imkoniyatidan kelib chiqib, hozir sallaga oylik ko'tarib bera olmayman. Hey, oli. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kimsiz? Ha, necha bo'ldi siz? Qayerda yuribsiz, oli? Voy, kelganman o'qishdan. Hozir necha bo'ldi? O'qishing qachon tugagan bo'lsa, muncha kech kelyapsan, qayerda yuribsan, tinchlikmi? O'qishdan kelyapman. Nega dovdirayapsan? Ammam qaldi. Ammang ertaga keladi, o'rtog'iga ketgandi, tinchlikmi? Ha, ko'ningni dazmon qilaman, ulullar deb o'sha. Bo'lmasa kirib ol. Hali keyin dadang kelsin, gaplashamiz deman kech kelgani, eshitdingmi? Tushuntirib berasan. Tez kirib, tez chiqqin. Men ovqatga qaray. Mana firmalarning ham narsasini taqlash 38 ekan. Bu xolos ishlarimiz oldingi ancha siljib qolgan. Yaxshi. Ham qator qachon to'ldirasizlar? To'ldirishyapti 38 ekan mana. Na bo'sh joyni qolmasin deb. Hop, aka, o'zingiz
qarab yaxshilab ana qilinglar. Bularning hammasini muddatlari joydami? Joyida, joyida hammasi. Tekshirib qarasa o'zi. Ha, o'zim tekshirmasam bo'lmaydi. Baribir odam yeydi, o'zi qarab tekshirib olganiz yaxshi-ku. Do'konimizdan iste'molchilar norozi emas, xudoga shukr. Mana shuncha odamimiz ko'p. Ancha lekin ko'pchilikni gap aytayotganingizda yaxshi. Lekin u odamlarning qanaqasi yaxshi-ku? Mana ishchilarimiz qanaqa? Ishchilar ham hammasi xursand, yaxshi. Rozimi hammasi? Hammasi rozi. Kamchiligi yo'qmi? Yo'q, kamchiligi yo'q. Oyligi qanaqa? Joy-joyida beriladi. Joy-joyida, vaqtida hammasi. Ha, assalomu alaykum, oya. Va alaykum. Yaxshimisiz, nima bo'ldi? Keldingmi, bolam? Telefon qilib, siz ishdan shoshib kelyapman. Ha, mazam bo'lmadi, bolam. Anchagina mazam yo'q. Nima bo'ldi, oyijon? Doktorga chiqdingizmi o'zi? Doktorga chiqdim, bolam. Mashinani oldingmi? Doktorga chiqsang, shu dori yozadi. Tekshirtir dedi, bolam. EKG'ga tushing dedi, tomografiya qildiring deb aytdi. Mashinani oldimi, oya? Aynan, aylanib ketay, bolam. Yaxshiyamsan, borsan. Nima deyishdi o'zi? Nima ekan? Mana bu dorilarmi sizga? Mana shu dorilarni yozib berdi, bolam. Xo'p, xo'p. Mana shularni olib kelsang, keyin yana bir vaqt dinib topib meni doktorga olib borib, o'sha EKG'sini, o'sha tomografiyaga tushirib kelasan, bolajonim. Moshim biroz kamroq bo'ldi oilaga bu safar. Barakasini bersin, bolam. Mana unda o'zimda tura qolsin. Mayli, o'zingda tur. Biroz olib kela qolaman. Shunaqa qil, bolam. Shu bilan yaxshi bo'lar ekansizmi axir? Qani edi, yaxshi bo'lsam, bolam. Yaxshi bo'lib qolarman. Ha, xudo xolasa. Yo'q, Allohdan, bolajonim. Unda bir xolamni chaqiraylik. Qo'y, xolang. Xolam kelsinlarda sizga qarab tursin biroz muddat. Yo'q, xolangni ham avvara qilma, bolam. Xolangni ham o'zini oilasi bor. Bolalarga ovqat qilish kerak. Eri ham juda injiq. Ha, oyima, oyima, hammani o'ylaysiz, sizni kim o'ylaydi? O'zi telefon qilaman. Bo'ldi, balki kelib qolar, bolam. Kelish kerak. Sizga shirin-shirin ovqatlar qilib, biroz qaramasa bo'lmaydi. Men qo'rqayapman. Ishga qanaq qilib boraman? Qo'lim ishga bormaydi-ku, oyijonimda. Hammalar ishingni qilib kelaver, bolam. Mendan xavotir olma. Mana shu dorilarni olib kelgin, ichib ko'ray-chi. Balki yaxshi bo'lib qolarman, bolam. Bo'lmasa, men dorixonaga chiqayda, xolamga telefon qilib ayting, kelsinlar, xo'p? Mayli, jonim, bolam. Mendan xavotir olma. Xo'p, bo'ladi. Men ketdim, bo'lmasa. Xo'p. Bilasizmi, maktabimizda juda ham davomat past darajada, juda ham tushib ketgan. Ayniqsa sizning sinfingiz davomatni umuman maktabni obro'yiga putur yetkazyapti lekin. Nima sabab bo'lyapti o'zi? Bu nima degan, ha? Xurshida Qurbaningizlar. Abduvohob Odilovich, o'zingizning xabaringiz bor. Sinfda o'sha 4 ta bola sinfni orqaga tortayotgan bolalardan. Bularning boshi o'sha Behruz. Qolganlari Umid, Nosir, Bahromlar. Tushunarli. Umuman olganda, o'sha Behruzni o'zi boshqa sinfga o'tkazib yuborish ham niyatimiz bor edi. Ulardan ajratmoqchiman o'zi. Lekin foydasi bo'lmayapti. Ular hammasi birlashib olishgan. Nima qilishga ham hayronman. Ota-onalari bilan ham gaplashdim. Lekin foydasi bo'lmayapti. Ota-onalari ham aynan shu sinfda o'qiydi deb turib olishgan. Bo'lmasa sizga bugun topshiriq zudlik bilan ota-onalar majlisini chaqirasiz. Men o'zim shaxsan ishtirok etaman. Bu bolalarni masalasini hal qilamiz. Onasi, Orman. Voy, assalomu alaykum. Keling, yaxshimisiz? Kelib qoldingizmi charchamasdan? Ishlaridagi. Ha, sekin sal u yerdan qo'yatdim. Hovli dedi, ko'rinmadimi siz kelganingizda? Yo'q, ko'rmadim. Qorningiz qanaqa? Ovqat tayyorlab qo'yganmi? Hozir ovqatga ham kelamiz. Mana buni qo'y. Voy, dadasi oldingidan ham narsa ko'p olib kelibsiz, ha? Ha, shoshilmang, buni qog'oz qilib qo'y. Bo'ldi, xo'p. Qog'oz qilib qo'y. O'g'ling tug'ilgan kuni ham yaqin. Xudo xolasa bir juda katta bu safar o'g'lingga sovg'a qilaman. Hali hammani og'zi ochilib qoladi. Nima sovg'a qilyapsiz, dadasi? Bu hozircha sir. Menga ayting, bo'pti, aytmayman o'g'lingizga. Shunda ko'rasan, shoshilma. Xo'p. Yoshligimda menga bir armon bo'lib qolgan narsa bor. Mana odamlar qila olmaganlar, o'shani bir o'zim shu yoshiga kirgan payt orzu qilganman shunda. Endi armon bo'lib qolmasin, o'g'limga qiling. Qanaqa katta narsami? Sal uchun
nimaligini sal aytib qo'ying bo'pti. Sen shoshilma, ko'rasan. Hammaga yoqadi. Ichim pishib ketyapti endi, dadasi. Hammaga yoqadi. Xo'p. Hammaning og'zi ochiladi. Xo'p, xo'p. Assalomu alaykum. Kelin opa. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Jahongir, yaxshimisan? Charchab keldingmi? Sizmi opa, charchamayapsizmi? Yaxshi, xudo. Yaxshi borib keldingizmi? O'rtoqlaringiz tinchakami hammasi? Yaxshi ko'rib keldim. Hammasini ko'rib keldim. Sizlarga salom duvarda. Hammasiga yaxshilik bo'lsin. Bilasanmi, Jahongir, o'g'lingni ozgina tergashing kerak. Sen bunaqa qilmagin. Bolani o'z holiga qo'yib qo'yding. Xo'p, opa, nima deydi tergab? Uringmi? Nima qilyapti? Kimga xalaqit qilyapti? O'g'irlik qilmasa, ko'chadan birov kirmasa orqasidan eshigimizni taqillatib. Ko'chadagi bolalarga qo'shilib, o'z ko'zim bilan ko'rdim. Shunaqa urushib ketishdi. Sal bo'lmasa bir-birovini pichoqlab qo'yardi ular. Endi opa, qarang, men ham uning yoshida mana shunaqa o'yin qaroq bo'lganman, sho'x bo'lganman. To'polonni bilasiz opa o'zingiz, qanaqa to'polonchi bola bo'lganman. Erkalatvordinglar, allada aziz to'rvada magis qilib. Opa, nima qildi? Oy chiqsa ham shunga bo'ldi, kun chiqsa ham shunga bo'ldi. Mana endi tarbiyasi buzildi. Endi kimgadir yugurmayman. Opa, muncha meni bolamni qo'ymaysiz, to'g'ba, toffaganingiz meni bolam-a? Poylab yurasim orqasidan, boshqa qiladigan ishingiz yo'qmi? Boshliginday o'ynab qolsin, opa iziga tushib ketadi, xudo xolsa katta bo'lsa. Unaqa bo'lmaydi, bolani qaytarish kerak, bolani to'g'ri yo'lga solish kerak. Hozir solmasanglar keyin kech bo'ladi. Lekin baribir tarbiyaga chaqirish kerak bolani, u o'g'il bola. Bola bo'lganiga sho'x bo'lish kerak. Tarbiyasi joyida, opa, xudoga shukr. Tarbiyasi yomon. Avvalan bor joyida bo'lsin. Tarbiyasi joyida. Keyin kech bo'lmasin. Men o'shanisidan qo'rqaman. Oxiri voy bo'lmasin. Bola sho'xroq bo'ladi endi. Ana dadasi qarab turibdi-ku. To'g'rimi dadasi? Endi bo'ldi, opa shubdi, to'xtadi. O'zingiz bilasizlar. Kim ekan endi shu paytda? Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Uzr, bezovta qildim. Xo'p, eshitaman. Yuxruz Bektoyismisiz? Ha, ha, menman, tinchlikmi? Opa, bizlar sizlarni ikki marotaba o'z ota-onalar majlisiga chaqirdik. Lekin birontangiz kelmadingizlar, opa. Na siz keldingiz, na xo'jayiningiz. Unaqa be'tibor bo'lmanglar, opa, iltimos. Vaqtimiz bo'lmayotgandi, boramiz, xudo xolasi. Endigi safar boramiz. Qachon bo'lyapti majlis? Unaqa demang, opa. Endigi safar deb o'tgan, ko'ngilganimda ham shunaqa degandik. Bu ne diye işte, koyun yanda istedim bitti iltimas, opa. Hop. Ertege direktörümüz adalarını çakır yaptılar, bu ceyniydi. Hop, hop. Çünkü cüda muhum bu uçuraşu. Ne ge, tınçlıgım ben ama bir nasıl ge, kıptı mı oğlum bir anlama? Şimdi uzları kilip direktör bile uçuraştılar, kim bile o alışadı. Siz bu zizamaz, bu ceyninizi çakır yaptılar, iltimas. Xo'p, xo'p, qani xo'jayinimga. Farq bo'lmanglar, opa. Aytaman, ko'ndiraman. Agar bunaqada, bunaqa bo'ladigan bo'lsa, endi bilmadim. Bu sizlar bu darajada bola tarbiyasiga e'tibor bo'lsangizlar, maktabda olib qolishdi ham o'zi bir anaqa chora ko'rish kerak bo'lib turibdi-da, opa. Bo'ldi, bo'ldi, tushundim sizni, tushundim. Xo'jayinimga aytaman, ko'ndiraman, boradilar, xudo xolasa, xo'p? Bo'pti, opa. Xo'p, sog' bo'ling. Ishondim sizga. Bo'ldi, bo'ldi. Xo'p, sog' bo'ling. Jahongirjon, yaxshi keldingizmi? Yaxshi, rahmat. Men sizni chaqirganimning sababi, mana sinf rahbari bir necha marta ota-onalar majlisiga taklif qilganda kelmagan ekansizlar. Na onasi, na siz. Endi rahbar odamimizni sharoitimiz bo'lmagandan keyin bu farzandingiz taqdirini o'zingiz qiziqishingiz kerak. Bilasizmi, bu sinfda davomati juda ham pasayib ketgan. Mana shu aynan sizni o'g'lingiz Behruz sababchi o'ziga o'xshagan, darsga kirmaydigan, har xil ishlar bilan tashqarida shug'ul yuradigan bolalarni, o'rtoqlarni, sinfdoshlarini yig'ib olgan. Buni biz nazoratga olmasak bo'lmaydi. Ertaga sizdan bizdan qiynaq. Bizniki-ku, mayli, biz bilim beruvchi odamlarimizni. Sizni ertaga bu bolani hozir bu yo'llardan qaytarib, bir tarbiyasiga bir ushli e'tibor bermasak, ertaga sizlarni qiynab qo'yishi ham mumkin bo'ladi. Endi tarbiyasi yomon emas. Agar
butun boshida bitta sinfni davomati, bitta odamga qarab tushib ketayotgan bo'lsa, ta'lim sifati yaxshi emas deb o'ylayman. Tarbiyasi yaxshi. Tarbiyasida muammo yo'q. Uyda, binoyda yuradi. Hamma aytganlarini qilib, onasini ham aytganini qilib, mahalla uydan ham qo'ni-qo'shnidan ham yomon gap eshitgan joyim yo'q. Yana bilmadim sizlar qanaqa qilib tarbiyasiz deysizlar. Bilasizmi Jahongir? Bu sinf rahbarini aytish bo'yicha Behruzning qo'lida ancha-ancha pul yuradigan har doim. Bu pulni qayerdan olyapti bu? Balkim shu pul tufayli o'qishlarga qiziqish tugatgandir balkim. Buni siz bermasangiz. Yo'q, pulmas. Siz bermasa qo'lida sharaf-sharaf pul yuradigan. Pul masalasida lekin farzandimni hech narsadan zo'riqtirmasdan o'stiraman. Xudo xolasa pul masalasida pullarni o'zim beraman. Qancha ehtiyojiga, qancha pul kerak bo'lsa bemalol. Hech narsadan siqish yo'q. Lekin bolani qo'lidagi pulga, sizlarni davomatingizlarning aloqasi nima tushuna olmayman-da, sizlar o'zi ta'lim sohasida ish yuritasizlarmi yoki bo'lmasam kimdir qo'lida qancha pul yuribdi? Faqat shunimi? O'g'irlik qilmaydi bolam. O'zim beraman pulni. Bu yosh hali. Bu pulga shunchalik ruju qo'yganki, bu pul bu bolani yo'ldan uradi lekin. Ko'ryapsizmi, qayerda masala qayerdan chiqyapti? Men sizni bezib chaqirmadim. Demak, siz bolangizni yaxshi ko'rasiz, hurmat qilasiz, bu pulmini o'lchamaydi uni tarbiyasi. Mana shu pul tufayli balkim darsga kirmayotgandir. Shuning uchun o'zidan shirmayapti. O'qishi juda ham pasayib ketgan. Darsdan qochib ketyapti. Nafaqat o'zi kirmaydi darsga. Atrofdagi bolalarni ham o'sha ko'chaga olib chiqib bu pulni qayerga sarf qilyapti bu bola? Bu yog'ini o'ylashimiz kerak, Jahongir. To'g'ri, biz bilim beramiz. Tarbiyani ko'proq siz berasiz. Sabablarni sezyapman. Bayda qisman kechirasiz, siz ham aybingiz bor. Bunchalik bolani ortiqcha pul berib erkalatish bu yaxshilikka olib kelmaydi. Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Keldingmi? Nima qilib turibsiz? Uxlamasdan? Ay, sanda ishim bor edi, gapim bor edi. Opa, soatni qarang, nechi bo'ldi? Voy, soatni qo'y, soatni, soatni magin. Xo'p, ertalab gaplashsa bo'ladi-ku. Yo'q, hozir gaplashamiz. Opa. Mashinada qildinglar, deb. Seni ertalabdan beri kutdim. Seni bu sen bilan bugun gaplashishim shart, gaplashmasam bo'lmaydi. Yur, men bu yoqqa. Hozir zarilmi? Ha, yur, uyga kirib gap. Qani, yuring, yuring, tez-tez gaplasha qoling. O'ting opa, bo'la qoling. Jahongir. Keling o'tiring. Jahongir. Bilasam, uka, seni oilangga men aralashish niyatim yo'q. Lekin oxirgi paytlarda men pullarim yo'qolyapti. Ko'chadan kelib biroq olmaydi meni pulimni. O'g'ri shu uyda. Kim? Bolang. Behruz o'g'ri deyapsiz. Behruz. Opa, hamma gapingizga mayli deb kelyapman. Endi oshirib yormayapsizmi opa? Yo'q. Men senga o'tgan safar aytganimda salli ero xotin tan olmadinglar. O'g'lim unaqa, o'g'lim bunaqa deb. Mana endi ko'ringlar o'zingizlar. Mana bu yog'ini nima bo'lishini ko'rasizlar. Siz o'zingiz ko'zingiz bilan ko'rdingizmi o'g'irlaganini? Kim oladi meni pullarimni? O'zi meni nafaqam unaqa ko'p emas. Uni ustiga yana men sizlarga ro'zg'orga beraman. Minnat qilmay opa, ro'zg'orga beraman deb. O'tgan safar ham bo'lar bo'lmas gapni gapirdingiz. Endi pulingizni kim oladi? O'zingiz ishlatib qo'ygandirsiz o't betki. Menga qara, men ishlatgan pulimni, seni kimligingni, bolangni kimligingni, xotiningni kimligingni juda ham yaxshi bilaman. Masallaga yomonlikni ravo ko'rmayman. Ko'zingni och uka. Bo'lar bo'lmas gapni chiqarib, ertaga qo'ni qo'shniga anu xotinga ayting, bu xotinga ayting. Qo'ni qo'shniga gap tarqatib, ertaga bolani ham kelajagini to'sing. Yo'q. Hali uylanadigan bola bu. Men unaqa qilmayman. Hech qachon men unaqa qilmayman. Shu bolani kelajagi yaxshi bo'lsin. Qo'ni qo'shnini oldin, mahalla kuyini oldida bunday biroq gapirganda voy havas qiladigan bola bo'lsin deb. Senga aytyapman shu gaplarni. Opa, nimaga meni pulim yo'qolmaydi? Nimaga keliningizni puli yo'qolmaydi? Sizniki aynan sizniki yo'qoladi. Opa, men sizning dilingizni ortiqcha gapirmayman. O'zingiz mana yarim kechasi ishdan charchab kelyapman. O'g'limni yomonlab o'tiribsiz.
Oğlunu ben tertipke çakırıp atmayın, yamallıp at gelin. Opa tertipke özünü çakırın, ne megemenge yamallıysın? Sen otasısan, sen cevapgarsan falan, uşan için sen git atma. Opa lakin tuhmat kıvı atkeniz, özünüz belasız mı? Bilemem ben kimge tuhmat kılıp, kimge doğru yapırsın. Oğru köçeden kemiydi, oğru üyden çıkadı. Kullas, geleceği doğrusu deme, üç dört günden kendisi böyle yana oturup beymal ol, yapılacak mı? Pıçağı bağırıp suyaki takalı attı. Otursa opa, otursa sopa babka attı. İki üç metten ve yamanladıyız balanı. Otken sefer pıçaladı, okuladı, bukuladı da oturduyuz. Opa, cigariyiz. Koyun tuhmat kimin?